Voy, rosa zo'r. Manti qazxonda qovoq pishiramiz. Qazxonga qovoq teramiz. Bay, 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 muncha chiroyli qovoq bu. Rangini qaranglar, chiroyliligini. Qishda, yanvarda shunaqa qovoq topish вообще zo'r, a? Ana, qovoqni ustidan shakar sepamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Muncha chiroyli, muncha chiroyli. Suv ham как раз qaynab turibdi. Buni qaranglar, bay, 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 bay. Buni ustidan qovoqni qo'yamiz, yopamiz. Roppa rosa yarim soatdan keyin bizani shiringina qovog'imiz tayyor bo'ladi. Parda pishgan qovoqlarimiz va nihoyat tayyor bo'ldi, qarindoshlar. Ancha yaxshi sovibdi, qarindoshlar. O'sha uchun qo'lda bemalol olyapman. Ustidan asal sepamiz. Qani? Ana, uni chiroyligini. Bilaman, беременный ayollar mani ko'rasizlar, qarg'amanglar faqat. Ayb manda emas, mahsulotimni reklama qilishim kerak. Ishim shu mani. Eng zo'r joyi, eng anavi qistiradigan joy. Ana. Yong'oq olamiz va bay, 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 bay. Buni shirinligini. Voy, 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 voy. Kim bu videoni soat nechida ko'ryapti? Kommentariyaga yozib ketinglar, qarindoshlar. Soat 3 da chiqqan bo'lsa bormi? A, kechki payt 3 da shu video chiqib, shuni yeginglar kelayotgan bo'lsa, shuni man o'zimga mos qilib mana shuni olaman va mana. Bismillahir rohmanir rohim. Voy, rosa zo'r. Super. Прям super, qarindoshlar. Обязательно qilib ko'ringlar buni. Va albatta qarindoshingiz ko'rsatgan manti qazxonni qilinglar, shunda zo'r chiqadi. Qarindoshlar, aynan mana shu Chin bozor do'konimizdagi shiringina bo'lgan manti qazxonchamizni narxi atigi 210 ming so'm va albatta bu mahsulotni siz butun O'zbekiston bo'ylab aynan mana shu telefon raqam orqali buyurtma bersangiz, butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz yokida o'zingiz Eski Chinni bozor 7-qator 16-do'konda joylashgan Chin bozor do'konimizga kelib, manti qazxonimizni shundoq o'zingiz ko'zlaringiz bilan ko'rgan holatda sotib olishingiz mumkin, qarindoshim.